Tomoshabinlar va kanal obunachilari, videoni oxirigacha kuzating. Videom juda ham qiziq bo'ladi. Oxirigacha kuzating faqat. Bitta sotilgan, bitta olingan mos. Pulidan gapiring, nech pul bo'ldi, amak? Nech pul bo'ldi? 16 ikinci payzi 7900 avto kreditga. Avto ketdimi? Yashang. 4-chi pokolenie gazlari bor ekan. Qaysi shpargatka mashinasi? Bu qaysi pozitsiyasi? 2. Ikkinchi pozitsiyasi. Krasnoyarsk kiradigan bo'lsak, nech puldan qaytdi? 12 da. Yili? 75. 75. Yashang. Aka nech pul bo'ldi? Qaytdimi? Qaytdi, qaytdi. Nech puldan? 42 dan qaytdi. 42 dan. Yili? 2005. Yashang. O'chib ketgan. Aha. Jizzaxda mashina olish juda qiyin. Bitta narxda shularni 10 deb turaveradi. Bozor nech pul so'radi, aka? Bozor 45 pul. 45 qilyapti, ha? Yaqinlashib qoldimi? Bova, mashina narxi qanday ekan bozorda? Mashina narxi. Mashin turdi, sotilgan mashinni ko'rmaysiz. Sotilgan. Nech pul bo'ldi, aka? Yili? Yashavering. Mana 1-noyabr haftaning yakshanba kuni Jizzaxga yana yetib keldik. Mashinalar barchasini chiqarib beramiz. So'ragan mashinalaringiz bir qatorda mana shu qatorni tushamizda. Hozir Nexia 1, Nexia 2lardan va Damas Matiz'lardan chiqaramiz. Bu qatorda bo'lsa Lacetti'lardan, Gentra'lardan chiqarib beramiz. Agar kanalga obuna bo'ladigan bo'lsalaring, bittadan like bosib qo'yib, kanalga podpishka qilib, xudo xolasa yaxshi-yaxshi videolar tayyorlab beramiz. Xudo xolasa Manchester yaqin kunlarda yonib qoladi. Sizlar qo'llab-quvvatlay, xudo xolasa qo'llab-quvvatlang, chiroyli-chiroyli video chiqarib boramiz. Supergatta mashinasi. Bu qaysi pozitsiyasi? 2. Ikkinchi pozitsiyasi. Kraskasi kiradigan bo'lsak, kraskasi 40%. 40% kraska petnolari. Petnolari yo'q, o'sha kraska bor. Qaysi tomonda kraska tushgan? Nariy tomon. Qaysi tomonda? Passajir tomonidan kraska qilingan. Modellari to'g'ri qilingan. Yili 2010. 2010. Oldi motorini ochib ko'radigan bo'lsak, mashinada mejikari bor. Oldi kapotni ochadigan bo'lsak, Spark so'raganlarga mashinaga akkurator haydalgan. Bu motori 1.3 mi, 1.2 mi bu? 1.1. 1.1 motori. 1.2 ari bilasizmi? Mana xullas mana motorning ko'rinishi, gidravlikasi bor, konditsioner mavjud. Akkumulyator holati ideal holatda. Mana shu holatda mashina. Yurishi holati yaxshi, lekin yurishlar xadoylar. Kraska va nimalari siljimagan joyidan bo'ldilari. Mana mana shu ko'rinishga ega mashina. Bu ham variant qilib beraveramiz, ha? Beraveramiz. Mana Vic bor ekan. Qarang, boshini nech pul? 3000dagi 2.5, 3000 gapirsa bo'ladi, ha? Bo'ladi. Aytirish qancha bo'ladi mashinani? 4.5 ming aytirish. Yurgani qancha ega mashinani? Balonning holati ideal holatda. Mana shu yerda mejikari bor, mashinada shamol qarshi to'sqichlari bor. Shunga shunday qo'yilgan ekan mashina. Elektro oyna ko'targichlar, polga tashab qo'yilgan, barlari mavjud, o'zining audio sistemasi. Qancha 217 ming yurgan mashina? Mana mana shu ko'rinishi, ko'rinishda. Mana bu o'ziniki mi, qoraytirilgan, mana almashtirilgan. Qo'yilgan, orqada 65 tallik metan. Shunday. Mana mashinaning ko'rinishi. Mana 58 tallik. O'rnatib qo'yilgan ekan. Petnolar mana tomonda petnolchalar bor ekan. Oxirgi narxni aytib o'ting endi. 4700. Oxirgi ko'rinishi 4000lik. Ko'rdingizmi? Nomerni aytib o'ting. 596-91-44-34. Ushbu raqamga telefon qilasiz, qo'shimcha ma'lumot olishingiz mumkin. Mayli, savdo bersin. Sog' bo'ling. 1300dan qaytdi. 8300dan qaytdi. Yili 19. 2009 yurgani 64 ming. Yashang. Nech puldan qaytdi? 42 dan. 42 dan yili? 2009. 42 dan qaytibdi. Nech pulga sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nech puldan? 38 dan. Yashang. 2010 yılda ishlab chiqilgan Nexia avtomashinasi, bu sonusmi yo gibrid? Gibrid. Old bufer almashgan. Almashgan. Qaysi tomonda kraskasi bor mashinaning?
Kriyle de var, yeşil de var. Yeşil de, bana aldı kriyle de var, yeşil de var kaskasın. Kalkan cöyleri? Bazar ne iş bulsa orada ki? Bazar 45 kilo. 45 kilo yaptı ha? Yakınlaşıp aldı mı? Bana aşağının görünüşü yeli 2010 gibrit akümülatör halatı orta halatı hidravlikalı rul kondisyoner yok maşinada prospekt pokoleniyle redüksörü var faralar bana şu görünüşte bulutları teginilgen balonun halatı orta halatı maşinada mecikar yok şamal karşı tutuşlar mavcud maşina şunki yapıp koyulgan ekan elektro oyna ko'targichda super salon polik tashlanmagan barlari mavjud emas o'zining audio sistemasi mashinada mana shu ko'rinish mashinani yurgan holati bilan ko'rsatadigan bo'lsak mashina 291 ming yurgan ekan 3 kurukka yaqin yurib qo'ygan ekan mashina mana shu ko'rinishda mashina yo mejikar bor ekan aka ishlamaydi mejikari salon mana chiqovlar o'rnatib qo'yilgan Aka variant vikupga qilib beraveramiz mi? Yo'q, naqdga. Faqat naqdgami? Mana mana shu ko'rinishda. Pastki paroqlari. Mana mana shu ko'rinishda. Mana mana shu tomonda kraska bor dedingiz-a? Ha, bor. Так, 100 сталик метаны бар. Пластик хоратлары, мана шу халатта балоны лисе. Машинанын көрүнүшү. Мана пластик халаты, пароклары. Мана энди гүлдөймөн деп башлайатты. Мана шу көрүнүштө. Akayim bo'ladigan narxni aytaylik. 50 kilistir beramiz. 50 gami? 50 dan o'tib beraman. Ha, xullas 45 ta telefon qilaversinmi? Qilaversin. 45 ta telefon qilaversa bo'ladi, ha? Variantga qilib bermaysiz, faqat naqdga. Boshdan bir aka bir 3000 berib qolgan bir koyga ajinat qilsa bo'ladimi? Yo'q. Yo'q. Qayer mashinasi? Shahardik. Shahardik. Nomerni aytib o'ting. 91lik. 91lik? 944. 944. 909. 909. Aka savdo o'zbersin, savob bo'ling. Qaytdimi? Nech bilan qaytdi? 45 mingdan. 45 dan yili? 65 dan. 65 dan yili? 2002. 2002. Yashang. Qancha sotildimi? Yo, endi sotildi. Qaydan aka? Qanchadan qaytdi? Malizaga. Qanchadan qaytdi? Aka nech bilan qaytdi damas? Alo. Qaytdi bu ham. Nech puldan qaytdi? Nech puldan qaytdi? Hamuncha bu qayoq savdo? 2020. 19. 2019. Nexia bir avtomashinasi. Bu sonusmi? Sonus motormi? Mana mashinaning ko'rinishi. Kraskasi kerak bo'lsa, qaysi tomonda kraskasi bor aka? Ha? Kapotda keladi. Mana old kapotda va mana shu kir mashinamda kraskasi bor. To'g'rimi? Qolgan joylari? Xo'p, mashina 2008, sonus motor, akkumulyator holati o'rta holatda, gidravlikali rul, prostoy pokoleniye reduktori bor. Aka, mashina xarajati yo'q qo'shimcha? Voltlari, mana bu voltlar ochilmagan joyda turibdi. Albufer o'zinikimi almashganmi albufer? O'ziniki. Balondan holat ideal holatda. Variant ham qilib beraveramizmi aka? Naqdgami? Bozor necha pul qildi? 45 qildimi bozor? Bermadingiz. Zo'r qutki narxini. Mashina shunga qilib qo'yilgan ekan, shamol qarshi to'sishlar bor, mejikari yo'q mashinada. Super salon, mana paroklarning ko'rinishi. Mana mashinani ko'rishingiz. Chexola o'rnatib qo'yilgan, barlari mavjud, mexanika, audio sistema o'rnatilgan, bez konditsioner yurgan holati 333 ming yurib qo'yilgan ekan. Mana shu holatda salonlarning ko'rinishi. Polikler taşıp koyuluyor maşine gel. Orkasını. Kınıpkasını basıp koyalımız.
Maşinanın ko'rinishi mana shu holatda. Aka variant qilib bermaymizmi? Variant qilib kelishaylik, bir boshdan 3 ming beradigan bo'lsa. Mana maşinanın orqada 80 talik metani bor, aptechkalari ham bor ekan. Orqa shunga qilib qo'yilgan blissi balon. Mana mana shu ko'rinishda mashina. Aytirdi şey 50. Garanti qilib bermaysizmi? Yo'q, naqd. Boshdan 3 ming beramiz, qolgan bir kelishtir, bir 1-2 oylarga. Bo'ladi-a? Mana mana shu endi gullima deb turgan joylari bor. Mana past ko'rinishlari, mana mashinaning past ko'rinishlari. Qo'ldan kelgancha video qilib boryapmiz. Bittadan like ayamaysizlar, azizlar. Mana mashinaning ko'rinishi. Qayer mashinasi? Jizzax shahrida yurganmi? Yo'q, Baqtalda. Mana kraskalari o'ziniki, to'g'rimi? Hal kraska qilmaydi. Mana kraska bo'lgan. Na pastlari nima qilingan? Kraska qo'yilgan. Aka, eng kelishir bir 45 atroflariga. 45 ga yurganmiz, 45 ga bermadingiz. 9 ga kelishir bilan. 50 da krol atroflariga. To'g'ri kelmaydimi? To'g'ri. 48 ga. Variant qilib bermaysiz? Yo'q. Variantga ham, ha, 1-2 oy ajana qilib beraveramiz, to'g'rimi? General Davernes bu qilib beramiz. Ho, mana shu tomon oldi bu fyor, old tomonda kraskasi bor ekan-da. Kapot bilan shu yerda. Tak, nomerni aytib o'ting. 93-lik, 93-lik 380-06. 380-06. Mayli, savdoz bersin, sog' bo'ling. Sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Sotildimi, qaytdimi? Sotildi mi, qaytdi mi? Qaytdi. Qaytdi. Aka, sotildi mi, qaytdi mi? Qaytdi. Qaytdi. Aka, sotildi mi, qaytdi mi? Sotildi mi, qaytdi mi? Qaytdi. Hammasi qaytgan. Aka, sotildi mi, qaytdi mi? Qaytdi. Qaytdi. Nima bo'ldi, aka? Sotildi mi, qaytdi mi? Qaytdi. Qaytdi mi? Ey, yasha. Aka, so'raganlarga mana ko'rdingiz, Vic mana shu bank hammasi mavjud, avtokredit. Boshda necha pul bersa berasiz mashinani? 40% bersa. 40%ni bersa, xudo xolsa avtokredit chiqarib berasiz, to'g'rimi? Men chiqarib yuboray mana. Ha. Xullas, mashinalar mana ko'rdingiz, yillar bilan tashrif o'tadigan bo'lsa, mana bu birinchi mashina yili necha bo'lardi? 20. 2020, ikkinchisi 15. 2015, uchinchisi 17. 17. Xo'p, bu keladigan bo'lsa, narxi, tan narxi necha bo'ladi narxi? 120 million. Pozitsiyasi İkinci euro emas mı, простой? Zavodskoy gaz. Zavodskoy gaz. Xullas, mana so'raganlarga tomoshabinlar mana avtokredit chiqarib qo'ylgan ekan, boshidan 40% to'lasangiz, mana shu mashinalarni o'z egasini topadi. Oymoy o'sha necha bilan to'g'ri keladi? 2300, 2400. 2300, 2400 hammasi davenis qilib beriladi, ha? Aforment qilib beriladi. Aforment qilib beriladi. Mana so'ragan avtokredit mashinalari mana nomerlarini yozib qo'yilgan ekan. Agar qiziqadigan bo'lsangiz, bemalol mana mashinalar toza, yaxshi mashinalar, yangi mashinalar qo'yib qo'yilgan ekan. Nomerlarini yozib qo'yilgan 91lik 209 1500 telefon qilaversa, tomoshabinlar mana so'raganlarga variantlarga, Vikovkaga avtokreditlar chiqarib beriladi. Ya'ni necha qanaqa mashinalar bor endi? Cobalt, Spark, Nexus 3 bu. Cobalt, Spark, Nexus ular hammasidan bor. Hamma mashinadan bor mana. So'raganlarga variantga jo'na, mana shu mashinani ko'rsatib o'tamiz. Bittadan like ayamasdan kanalimizga obuna qo'yinglar. Mana so'raganlarga. Vikva naqdga Gentra avtomashinasi beriladi. Mana mashinaning ko'rinishi Gentra avtomashinasi. Bu birinchi pozitsiyasimi? Ikkinchi pozitsiya, ikkinchidan mana tumanga qarshi chiroqlar yo'qmi? Shuda bo'ladi. Shudami? Mashinaning yili nechchi? 15. 2015. 2015. Kraskasi petno keladigan bo'lsak. Oldi bufer almashmaganmi? Yo'q. Yo'q, bu yerda qaysi tomonda kraskasi? Yo'q, bu yerda hozir ko'rsatib o'tamiz. Mashina aytilishi necha pul bo'lyapti? 85 ming. 85 ming variantni qilib berilar ekan. 4-chi pakdagi redukturi mavjud mashinada, akkumulyator holati ideal holatda, gidravlik va rul, konditsioner mavjud mashinada. Krask mana bu kraskalari tegilmagan rodnoy holatda. Oldi bu fermer mana shu holatda. Bu tuman qarshi chiroqlar mavjud emas ekan. Balonlar holat o'rta holatda, mejikari bor. Mashina shunga qilinmagan, shamol qarshi o'tishlari yo'q ekan mashinada.
elektro oynak ko'targichlar mana bunaqa nimalar o'rnatib qo'yilgan ekan, qo'yilgan chiqollar o'rnatilgan mashinaga. Mana bunday nikellar o'rnatib qo'yilgan, pullar tashab qo'yilgan mashinaga. Barlari mavjud, mexanika, o'zining audio sistemasi, orqa ko'rinish kamerasi. Mana shu ko'rinishda mashina yurgani qancha ekan aka? Yurgani 349 000 yurib qo'yilgan ekan o'sha mashina. 349 000 halol yurib qo'yilgan ekan. Orqa ochildimi aka? Mana mashinaning ko'rinishi pastki. Mana shu holatda. Agar variantga qilib berib, boshdan necha 3 mingdan kelaversa bo'ladimi? 25 Boshiga 25 million ha? Oyiga necha million to'g'ri keladi keyin bu yog'i? 3 yilgacha 100 talik metani bor. 100 talik metani bor. Mana shu holatda orqa ko'rinishi, orqa bagaj ko'rinishi yopib qo'yamiz. Aka, petno kraskasi qaysi tomonda aytib o'tingchi? Etbetida bor aka. Yo'q, yo'qda men ovoz ko'rib topolmayapman kraskasini. Etbetida bor. Mana shu ko'rinishda. Mana paroklari. Xullas 20 million bilan kelaversin, ha? 25. Oxirgisi. Qayer mashinasi? Shaharlik. Shaharlik, sizlar shaharlik. Nomerni aytib o'ting. 91 lik. 565. 1303. 1303. So'raganlar, davrens qilib beraverasizmi, general? Ha, beraman. Qilib beraveraman. So'raganlarga, nafa variantga gentra avtomashinasi. Savdoz bersin, savob bo'ling. Mayli, savob bo'ling. Biz endi. Xudo xolasa. Sepmiz mana. Oldidan 4000 dollar bor, gentra bo'lsa. Aha. Tur. Naq beramiz, qolganini o'kib qilamiz. Ana bizni kuzatayotgan bo'lsa agar. Ana bizni kuzatayotgan tomoshabinlar, mashin bilan shug'ullanuvchi akalar bo'lsa, mana shu akamiz mashin olmoqchi ekan, xudo xolasa yordamim beraveramiz. Nomeringizni aytib o'ting. 97 lik. 97 lik. 642 642 62 33. 62 33. Mana shu bizni videoni kuzatayotgan mashin purush akalar, agar mana shu akamizga sal yordam qorsa, xudo xolasa yaxshi bir mashina olib bersalaringiz, xudo xolasa. Yaxshi mashina bo'lsa olardik. Rozi bo'lasiz? Albatta. Ana 2.5 dan oyiga berilaman. 2.5 dan oyiga beraverasiz. Berib boramiz, ha. Hamma variantiga ko'namiz. Bo'ldi akajon, xudo xolasa nasib qilsa mashinani chiroyli qilib, xudo xolasa bo'lar nasib qilsamiz. Mayli, ishlaringiz bo'lmadi. Xo'p, yaxshi niyatlaringizga yeting. Sog' bo'ling, rahmat. Lacetti avtomashinasi yili 2012-yil. Bu ikkinchi pozitsiya. Birinchi pozitsiyami? Birinchi pozitsiyada tuman qarshi chiroqlari bormi? Bo'lmagan, qo'ydirgan. Ha, o'zi qo'ydirgansa tuman qarshi chiroqlari. Oldi bufer? O'ziniki zavod. O'ziniki zavod. Qaysi tomonda kraskasi bor? Bu karinkalarda ikkita tosh yeb qo'ygan joyiga surtilgan. U pastda. Tosh yeb qo'yilgan. Nima, urilgan joyi? Yo'q, bunda udari yo'q. Udari yo'q, ha? Shunday oldi kapotni ochib olsak, xudo xolasa Toshkentdagi ekan. Dokumentlari poryadkami? Hammasi joyida. Variantga qilib beraveramizmi? Faqat naqdga mana shu tomon tosh tekkan joylari bor ekan. Qayer mashinasi dedingiz? Shahardagimi? Toshkentdagi. Toshkent. Ochib o'raylikda buni. Ana motor, 1.8 motor, 16 klapanli, gidravlikal rul, akkumulyator holati ideal holatda, konditsioner. Konditsioner mavjud, gazi bor. Mana shu holatda. Mana tomon faralari bo'lutlari yechilmagan. Yaxshi holat turibdi. Faralar o'zgarmagan, ha? Yo'q. Balonning holati o'rta holatda, mashinada mejiklar mavjud. Mashinada shunga mavjud emas. Hozir ovozini pasaytirib qo'yamiz. Mana shu ko'rinishda pullar tashab qo'yilgan, chiqullar o'rnatilgan, barlar mavjud, mexanika, audio sistema o'ziniki, orqa ko'rinish kameralari mavjud. Mana bunday ligrovkasi bor. Mashinada yurgan holati 211 000 mashina yurib qo'yilgan ekan. Kraska mana pastki tomonlari mana paroklarning ko'rinishi. Aka, bu yoqda tirichilikdami? O'zlardanmi? O'z mashinangiz-a? Yangiligi. Mana. Ko'rinishi dokumentlar poryadkida, to'g'rimi?
Adres qancha bo'ladi aka? 7300. Varidaga qilib beraveramiz mi? Mana shu ko'rinishda. 7300 adres orqa ko'rinish kamerasi bor. Nechta talik bo'ldi? Uncha kichkina bu? 75 talik. 75 talikmi? Bir zapravka necha kilometr yuradi? 20. Mana shu ko'rinishda. Xullas zapas gaz tashib qo'ygan o'rta holatda zapas gaz. Aka, bu kapotni ochib berasiz. Mana mashinaning ko'rinishi. Aka, variantli qilib bermaysiz. Falan naqd ham barterchi. Barter ko'rsam 1.6 bo'lsa aka, Nexia. 1.6 Nexia, ha? Nexia 2 ga. Xo'p, endi variantli qilib bermaysiz. Endi bo'ladigan narxni aytib o'ting aka. Boshdan qarashamiz-da, boshdan. Boshida misol uchun 4000 beradigan bo'lsa, qolganini 2-3 oyga ajranaga bo'lamimi gaplashsa? Gaplashsam ne bo'ladigan odam bo'lsa? Bo'ladigan bo'lsa, qilib beraverasa. Nomerni aytib o'ting. 94lik. 346. 93-93. So'raganlarga oxirgi narxi? Sizga gaplashamiz aka. Oladigan odam kelsa. Aka, 6800 telefon qilib olsa bo'ladimi? 6800. To'g'ri kelmaydi, 7000 atrofida. 7000 atrofida. Telefon qilib olsa. Pas parfumdan ko'rsatib o'tayin. Mana. Mana ko'rinishlar. Motorlar ochilmagan aka, antisiz yurgan motor vaqtida. Xarajat yo'q. Mana so'raganlarga Lacetti avtomashinasi. Aka, savdoga bersang savob bo'ling. Variantlarga so'raganlarga mana Nexia bir avtomashinasi variantga qilib berilar ekan. Boshida necha foiz qilib beraman dedingiz? 30%. 30%dan qilib bersa, bersangiz, xudo xolasa variant qilib berar ekan. Mashinani aytish 50 millionmi? Agar narxga keladigan bo'lsa, 40 lar atrofiga telefon qilsa bo'ladimi? 40 lar atrofiga. O'shanda 40 ning endi hisoblasangiz 30%dan qilib beradigan bo'lsa, xudo xolasa 30%dan hisoblab variantga qilib berar ekan. Oylik oyiga necha million tushar ekan? 2 milliondan beradi. 3 yillik 2 milliondanmi? Kraskasi keladigan Kraskasi keladigan bo'lsa, qaysi tomondan kraskasi? Kraska yo'q. Kraskasi yo'q, tozdami? Ha, petni chalab yo'q, bu yoqda bor ekan. Motor oldim, kapotini ochadigan bo'lsak, ko'rsatadigan bo'lsak. Hop, mashina. 1.5 motor, Sonus. Sonusmi? Sonus motor to'g'rimi bu? Qancha deyapti aka? Donusmi? 50 million aka. Akkumulyator holati ideal holatda, gidravlikal rul, konditsioner mashinada yo'q va propstoy pokoner gazi bor ekan mashinada. 2003. Xullas kraskasi mana bu nimalarga aka 20% kraskasi bor aka. Aka boltlarga ochilgan boltlari? Ochilmagan aka, 20% kraskasi bor. Ko'zimga ochilganda ko'rinyapti-da. Xullas shu holatda mashina balonlarning holati ideal holatda, oldi bufer almashgan o'xshaydi. Oldi bufer almashgan. Mashinaning holati shamol qatqichlar bor, mezikar yo'q mashinada. Mashina shunga qilib qo'yilgan. Elektr oyna ko'targichlar, elektr oyna ko'targich super salon, polifet tashab qo'yilgan. Pastki paruklarga mana bu kraska qilib qo'yilgan, mana tomonlariga mashinaning yurgani 742 ming mashina yurib qo'yilgan ekan. Barlar mavjud, chexol o'rnatilgan, mexanika, audio sistema o'zgartirilgan. Mana shu holatda mashina. Mana polifet tashab qo'yilgan mashinaga. Shamol qarshi bor. Aka, orqasi ochilmayapti-ku bu ana. Ha, do'stlar, ochiladi. Aka, ichidan ko'rsatib olsak. Mana pastki holatlar, mana shu holatda gullagan tomonlari bor. Mana tomonda mana shu tomondan ketno bo'lganmi shu yerda? Ketnosi bo'lgan ekan shu tomonda. 100 talik metan, 100 talik metani bor. Mana mashina shunga qo'yilgan, balonlar lissi holatda. Mana mashinaning ko'rinishi, balonlari, mana tomoni gullagan tomonlari bor. Hayronman bu mashinaning narxiga 50 million deb aytilishi, 40 million atrofiga beramiz deb aytilyapti. Mana mashinaning ko'rinishi, o'zingizni kommentariyaga yozib qo'ying, 40 millionga arziydimi shu mashinalar? Fikringizni bemalol qoldirsangiz bo'ladi kommentariyaga. Mana paruklari mana shu holatda. Aka, narxga 40 millionga gaplashaveradi-da? 45 million. Narxga 45 mi? Nomerni aytib o'ting.
Numara borakın 90'lık 025 03 08 telefonlara koşun bir çete malumat olsun telefon kılığı rastlar. Hakkı savdu az versin, sağ olayım.